assalomu alaykum bugun qisqacha skrinerlar haqida gapirib o'tamiz skrinerlar o'zi nimaga kerak skrinerlar endi qaysidir bitta bilasizlar kriptovalyuta bozorida 500 yuzdan ortiq olti yuz yetti yuzta instrumentlar bor binans birjasini o'zida qolgan kriptovalyuta bozorlarida 2000 mingdan ortiq anaqalar bor instrumentlar bor endi biz asosiy binans birjasida savdo qilganim uchun asosan o'sha binans birjasi bo'yicha eng aktiv skrinerlar bo'yicha gaplashaman biza asosan ko'pchilik mana bu skalperlar day traderlar asosan anaqalar bo'yicha mana skalp stationdan foydalanamiz bu mani ikkinchi darajali skrinerim deyarli man bunga qachon qarayman qachonki bozorda vom ya'ni объемлаni o'sishiga qarab turadigan bitta skriner bor station degan u mana shu ko'rinishda bo'ladi qo'ysangiz bo'ladi o'n oltitaligiga ekraningizga qarab turib o'n oltita bo'lishi shart emas to'qqiztalikka ham qo'yib qo'ysa bo'ladiи объем qancha katta объем oshgan sari tanga списка eng tepasiga mana shu chap burchiga qarab yig'ilib boraveradi o'shanga qarab turib siz misol uchun o'ziz uchun aytishingiz mumkin mana ham tanga hozir aktiвniy hozir bizada mana kichkina manimcha bitok pastga qarab ketyapti bitcoin o'shani hisobiga hamma narsa pastga qarab turibdi hop bu yerda misol uchun minutlari qo'yib qo'yilgan bu mani ikkinchi darajali skrinerim asosan man ko'pinchasiga mana bu skrinerdan foydalanaman cripto x skaner buni terganingizdan keyin binance livega bosasiz binance livega bosganingizdan keyin man bu degani qani biza tga qo'yamizda monitorga bosamiz monitorga bosgandan keyin buni nastroykа qilib yoi kerak mana nastroйкаlarni interval o'n sekund qo'yib qo'yish kerak chunki o'n sekunda обновления berib turadi e, configuration alert konfigur man har bittasiga bir minutdan qo'yib chiqqanman har misol uchun har bitta tangani misol uchun bir minutlik o'zgarishi 3% foizga o'zgarsa misol uchun narx pastga ketsa yigirma e, to'rt soatliк объемi besh milliondan katta bo'lsa manga chap tarafimda ekranni chap tarafi pastgi chap burchagida alert keladi e, ko'rinadi lekin bu bu xuddi shu aert ekran tepa mana bu mana shu burchagida ham ko'rsatadi bu top gainers ya'ni oxirgi necha oraliq bu besh minut oralig'ida necha foiz o'sganini ko'rsatuvchi top ganerar ko'rsatadi o'sgan tangalarni spot fuce bu asosan spotniki g yuche qilaman desanglar mana binanse fher qo'yib qo'yishinglar kerak keyin gain alert mana mana shu gain alert bo'yicha xuddi shunaqa alert qo'lib qo'yshak bo'ladi bir minut uch foiz besh million qo'yganman besh million yigirma to'rt soatni obбъеmi endi qancha объемi katta bo'lsa shuncha yaxshi tangani birinchidan stakani juda zich bo'ladi stakanida bizada qatnashchilar juda ko'p bo'ladi treyderlar ko'p bo'ladi shuning uchun besh million o'zi bozorsiz bo'lgani uchun besh million qo'yib qo'yganman vaqt o'tgan sari agar bozor aktivlashsa bu sonni man misol uchun o'n million n tepaga qo'yib qo'yishim mumkin ho sпиsсkamizda yana toper ya'ni minusga ketayotgan tangalarni soni mana hozir bizada burger ut degan tangamiz oxirgi besh minuta orasida besh foiz pastga tushgan undan keyin perl people hokazo keyin иск qaranglar yigirma to'rt soat ichida mana bu yigirma to'rt foiz deb ko'rsatgan bu besh minutlik foiz bo'lsa bu yigirma to'rt soat oralig'idagi o'zgargan foiz ya'ni bardegi barselona yigirma to'rt yigirma to'rt foiz oshgan atm uh, atletiko madrid oltmish olti foiz oshgan bir soat e, bir sutkani ichida e и e mana bu obyemni foizi ya'ni общий uh, оборотaga man bu formulasini bilmayman o'qib chiqish kerak edi lekin uncha ahamiyat bermayman asosiysi man ko'ra qaraydigan narsalarim mana shu yigirma to'rt soatlik объемi besh minutlik объемi yigirma soatlik soatli объемiga birro qarab qo'yaman misol uchun tanga aktiv bo'lsa o'zim uchun отмеtka qo'yib qo'yaman qayerqadir yoki o'sha treding vieda spisi orasiga qo'shib qo'yaman kuzatuvchi tangalar orasiga chunki qaysidir tangada aktivniy o'sish bo'lgan bo'lsa misol uchun tangada aktiv o'sgan bo'lsa bu uni ichida ya'ni o'zini kiti bor deylik qanaqadir активный qatnashchilari bor kimnidir interesi bor narxni tepaga haydashga endi bizani ishimiz xuddi shu qatnashchilar bilan biza biriga tepaga narxnavoni bu borishiga anaqamiz bor qisqa masofaga investitsiya qilamiz treyd qilamiz foyda olishga harakat qilamiz va hokazo и uchinchi qatorda endi volum ges man unga uncha ahamiyat bermayman shu mana mana shu bu eng asosiy ishlatadigan mana spotda qaraydigan anaqam mana mana shu сtоlбик bo'ladi keyingisi man skal station to'g'risida qisqacha gapirib o'tdim undan keyingisi mana futures bozorda ishlatuvchilar uchun scal vision degan tochka ru degan sayt bor mana mana shularni skrinlari bor bu yerda manimcha nastroyka qilsa bo'ladi nаstroykani bosib turib меньше объем ikki yuz ellik ikki yuz ellik mingdan past bo'lgan объемlаrni ko'rmaydi endi asosan u yerda marketos maketo bo'ladi mana shunaqa tez tez ochilsang bitta zo'r ko'rsatib beraman deydiyu hop endi mana qaranglar bu yerda mana xuddi shu tanga fuer tangalar bo'yicha binasda bular asosan mana futures fuchersf long f short hamma tangasi bor i keyin spot long s short asosan ko'rib turibmiz asosiy объемlar hozir futures spotda turibdi misol uchun bitta misol qiib ko'rsataman endi b anaqa bmb bitcoin efir degan tangalarda katta obyеmlar bo'ladi mana ko'rib turibsiz o'ttiz bir minut oldin efirda kimdir yetti ming uch yuzta tanga qo'ygan shortda turibdi short pozitsiyada ya'ni teparoqdan pastga qarab turibdi ko'rsanglar bo'ladi tekshirib olsanglar bir ming to'qqiz yuz qirq so'm narxda turibdi hali bir marta kelib teyilmagan spotda agar uzoqligi nol sakkiz foiz uzoqda mana shu narxdan hozir turgan narxidan xuddi shu narsa tagida turibdi endi bu spotda yana misol uchun mana bu manimcha marketoz bo'lsa kerak bu mana bu mana man, bukki ikkalasi marketos ikki foiz uzoqlikda deyarli obyem bir xil icpda turibdi bitta объем ikki minta oldin qo'ygan yettiyu ellik to'rtdan qirq uh, yetti mingta tanga hali bir marta подхod nol degani hali e, bir marta kelib tegib ko'rilmagan agar deylik siz mana shunaqa uh, mscalviionda katta объем ko'rdingiz uh, o'sha обyемni ko'rganingizdan keyin misol uchun u narx un unaga una, una keldi u uh, narga kelib tegib ko'rdi подхod bir ikki uch bo'lgan yoki bir marta tepib ko'rgan bo'lsa siz shu obyем pлотностьdan ya'ni katta объемdan long pozitsiyaga yoki short pozitsiyaga kirib ko'rsangiz bo'ladi agar spotda bo'lsa spotdan kirib ko'rsangiz bo'ladi spotda asosan slong turgan bo'ladi o'sha slongdan biza o'sha obyemdan long pozitsiya ochishga harakat qilib ko'rishimiz mumkin mana mana shunaqa o'zini trat endi ja o'zigacha emas u bir strategiya o'ha nol uch nol to'rt ko'pichasiga o'zi man nol ikkidan boshlab yig'ishni boshlayman endi situatsiyaga qaraymiz stakanga qaraymiz stakan agar misol uchun o'sha обyемgacha juda zich joylashgan bo'lsa katta katta плотностьa yig'ilib olgan bo'lsa и uni uni bir marta oldin tekshirib ko'rishgan bo'lsa nima deydi подхod bo'lgan bo'lsa o'sha tangaga shunaqada biza foydalanamiz endi bu ham bir zo'r strategiyalardan bittasi hisoblanadi agar katta объемдa misol uchun kun davomida ishonaveringlar kun davomida deyarli bo'lmadim deganda bir yo ki ikki marta объемdan foydalanib qolsa bo'ladi даже mana hozir bizani sus bozorda e, ikki uch marta объем chiqadi faqat sabr toqatli bo'lib kutib o'tirish kerak uni vaqti kelsa kelib qolsa foydalanib qolsanglar zo'r bo'ladi lekin aktiv bozorda obyemла kattalashadi ko'payadi u paytda deyarli u juda juda yaxshi foydalanib qolsa bo'ladi siz scalper space bu ham futures ham spotni ko'radi keyin ham ftx degan birja bor o'shani ham ko'radi uni ham qo'shib qo'ysa bo'ladi nаstroyкаsiga hozir bizada mana bu mana misol uchun binance ko'rsatgan bu yerda ftx ham qo'shsa bo'ladi tiker ya'ni spot futures bor endi asosan bu yerda spot qilib qo'ygan и e, dollarda yozib qo'ygan narxini qaysi e, narxda turibdi misol uchun mana yashil long bo'lsa kerak adashmasam qizil shortda turibdi short pozitsiyaga ochib qo'ygan i qancha uzoqlik foizi qaysidir tanga misol uchun ko'p qaytarilyaptimi объемi to'g'ri kelmayaptimi mana bu yerga kirib turib nastroyka setting kirib turib mana bu yerda nni to'g'ilab qo'ysa bo'ladi yoki именно o'sha tangani man efir bilan bitcoinni e olib tashlaganman misol uchun mana shunaqa добавить qilib turib исключить qilib qo'ysa bo'ladi ko'p qaytarilsa anaqasi объем объемы qaysidir tangalarda de, uh, nima deydi um, marketos bo'lib qolishi mumkin o'sha marketoslarni nima deydi olib tashlash uchun mana shu yerda настройка qilib qo'ysa bo'ladi man bu saytdan deyarli foydalanmayman chunki mana shu ikkalasini o'zi yetadi menga chunki bu kripto monitor o'zi yetadi keyin man ko'pincha gruppalarda o'tiraman gruppalar discod gruppalarda bizaga объем to'g'risida haqida gapirib qolishadi hozircha manimcha man hammasini gapirib o'tdim keyin aktops stret bor aktop stretda endi bu asosan mana bu bichi ya'ni buqa bozor boshlangan paytda bular trendoviy tangalarni ko'rsatadi keyin man asosan qaraydigan narsam bularda misol uchun volatilьностga qarayman o'sha ochganimda bu yerda uchersa spot qo'shib qo'ygan волаtilность deganda biza endi an natr atr degan indikator bor o'sha bo'yicha bu hisob kitob qiladi hozir juda aktiv bo'lgan tangalardan bittasi ches ya'ni o'rtacha besh minutlik endi bu bularni formulasiga qarash kerak ko'pinchasiga tanga o'sib pastga qaytgandan keyin tanga o'sib pastga qaytgandan keyin bular anaqani ko'rsatadi ham sekund mana mana shunaqa narsalar endi man sizlarga bu yerda natr to'g'risida man tushuntirishga vaqt anaqaroq keyinchalik misol uchun bu tangani besh minut har bitta besh minut yurgan foizini ko'rsatib qo'ygan endi bularni formulasi sal qiyinroq сложныйroq shuning uchun bulardan foydalanmayman asosiy foydalanaigani scal station kripto monitor eng e, zo'ri mana shu cripto x chunki man bu yerdagi beradigan informatsiya juda juda katta har bitta tangani o'syotgan tushayotganini ko'rsatib turadi spotli tangalarni ham ko'rsataman misol uchun baribir er ochish shart emas bu yerda chunki hetangalari bu yerda ham bor bular ham misol uchun ekranni o'ziga chiqib keladi o'shandan ham ko'rib turib foydalansa bo'ladi ho'p translyatsiyani ko'rganingiz uchun katta rahmat skrinerlardan iloji bo'lsa foydalanishga harakat qilinglar juda juda muhim narsalar misol uchun o'zinglar uchun to'g'ri nastroyka qilib qo'ysanglar keyin kundaligga yozib yursanglar o'rgan tushungan qayerdadir narsalarni bu narsalar qaytib keladi qaytariladigan yoki misol uchun strategiyalar o'shanga qarab to'g'irlasanglar ham bo'ladi man bir ikkita treyderlarni bilaman faqat obyеm bilan ishlaydi bozor bosh hech narsaga qaramaydi ular o'sha katta объем kutadi o'sha объемda kirib kun davomida ikki uch martalab sdelka olish ehtimoli bor bularni hop mana mana shunaqa gaplar hammanglarga katta rahmat e'tiboringlar uchun videolarimni ko'rganinglar uchun lak podpiska bo'lishingizdan chiqmasin yangi treyderlar bo'lsa tanish trederlarga bo'lsa jo'natinglar juda juda ko'p yaxshi foydali darslarni chiqarish niyati bor kelajakda rahmat sog' salomat bo'linglar